30 yil o'qisiz qo'limda dedi bir olim shogirdiga. Nimani o'rgandingiz 30 yilda desa 6 qator so'zni o'rgandim dedi. Nimani o'rgandingiz? Yer yuzida o'malaganki jonivor bor, rizqi Allohning zimmasida ekan, rizq haqida g'am qilmadim dedi. 30 yilda 6 qator so'zni o'rganib o'qitdi va o'qitdi. Kirgizibdi mo qalbiga. Rizqim Allohning qo'lida ekan, g'am qilmadim dedi. Ikkinchisi nima desa, innamal mu'minuna ikhwa debdi Alloh. Hamma mu'min aka-uka debdi. Birorta mu'minga qalbimda g'illag'ashligim yo'q. Mag'ribdagi bitta musulmonga yomonlik esa xafa bo'ldim, xuddi o'zimga aytgandek, mashriqdagi xursandchilik esa menga aytgandek xursand bo'ldim. Yaxshi. Yana nima o'rgandingiz? Har bitta kishini do'sti bo'lar ekan deydi, shagird aytayapti domlasiga. Meni do'stim ibodat ekan deydi. Bular chiqasi do'st emas ekan deyapti. Ishonaveringlar, chiqasi do'st emas. Chunki bu do'stlar qabr ustida turib, ustiga turib tortib qo'yib ketishvoradi. Lekin ibodat degan do'st bor ekan dedi. Men bilan qabrga kirar ekan, ko'prikda oldi turar ekan, tarozda turar ekan, jannatga kirar ekan dedi. Zo'rdan so'ragan. Keyingisi har bitta odamni dushmani bo'lar ekan. Meni dushmanim shayton ekan, shuni tushundim dedi. Keyingisi har bitta odamda uyi bor ekan, meni uyim qabr ekan. O'sha uyimni obod qilishga harakat qildim. Qabrga keldiz, qiyomatgacha necha yil bor? Oxirgisi desa, har bitta odamda xaridori bor ekan. Meni xaridorim Azroil ekan dedi. Xuddi kelin kuyoviga yasanib doim tayyor bo'lib turgandek, qachon Azroil kelsa, ketdik deb ketadigan bo'lib tayyor bo'ldim. 6 qator narsani o'rgandim 30 yilda deydi. Biz 3 minutda eshitib qo'ydik. U 30 yil amal qilgan bunga.